Ye, selamun aleyküm. Butunga kahraman. Başladık. Mazza qiling. Sog'diyona Azimova Abdullayevna. Dünya. Şunun için telefonunuzu beres hazır. Boş. Miau. Yok, o başka joyda ishlaydi. Vaqt to'g'ri, lekin bu joyda ishlamaydim miau. İstalgan raqamga qo'ng'iroq qilamiz. Yok, yok. To'xtang, hali yo'q deydigan joyi kelmadi. Yo'q. Hali yo'q deydigan joyi oldinda. Plus. Bu nomerimdan emas. 998. Yo'q. Siz geroy bo'lasiz, siz deputat bo'lasiz, menga har kuni yarim to'qiyasiz. 50 soniya vaqtingiz bor. Ha, sog'diyona, men syomkadaman. Ko'tarmadi. Buni tushunmadim. Ko'tarmadi, yo'q, yo'q, o'zingiz qo'lga oling, hali ham oldingiz. Yana bir bor assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bu Milliy telekanalda Tungi qahramon ko'rsatuvi va bu tungi qahramonimiz Sog'diyona Azimova Abdullayevna. Dunyo. Yana nima obrazingiz bor edi? Jasmin. Ko'p eslab qolmagan. O'zi ham eslab qolmagan, bizdan nima kutasiz? Demak. Xo'p. Shuning uchun siz bekor hozirdan boshladingiz. Demak, ijodingizda nima yangiliklar? Lekin bu savolga siz javob berishingiz kerak emas bizga. Telefoningizdan xohlagan degan raqamga qo'ng'iroq qilamiz va o'sha insonga ijodingizda nima yangiliklarligini aytishingizga to'g'ri keladi. Telefonni qo'yib qo'yguncha. Qani telefon? Hozir topamiz. Bu kungacha shartlarimiz xuddi shunaqa edi. Bugundan boshlab Sog'diyona Azimova kelgan kundan boshlab shartlarimiz o'zgardi. Yo'q. Va yaxshi tomonga emas. Demak. Siz qo'ng'iroq qilasiz. Ijodingizda nima yangiliklar hammasini aytishni boshlaysiz. Suhbatga maksimum 2 daqiqa vaqtingiz bor va suhbat davomida ekranda har xil topshiriqlar chiqadi, bajarishingiz kerak. Mavzuni o'zgartirmasdan. O'sha paytda gapirayotgan paytda. To'g'ri to'g'ri tushundingiz. Va buning uchun siz bir ballni qo'lga kiritishingiz mumkin, agar hammasini bajarsangiz, bajara olmasangiz, ball olmaysiz. Bu qobib oxirini berasiz, ball yutsam. Oh, oxirda tinchlik. Agar ballingiz bo'lmasa, u tinchlikni yo'qotasiz. Masalan, qanaqa tinchlik yo'qotasiz? Siz shoshmang, hayot hali oldinda. Sekin-sekin yashab bilib olasiz hammasini. Yo'q, hozir. Yaqin 30 daqiqa ichida hayotingiz umuman o'zgarib ketishi aniq. Shuning uchun telefoningizni berasiz hozir. Menda yo'q. Demak, Sog'diyona Azimovada telefon yo'q. Qani telefon? Telefon mana hozir o'rningizdan tursangiz. Yo'q, mana tushib qoldi. Qani? Sog'diyonaning telefonini beringlar. Miau. Yo'q, u boshqa joyda ishlaydi. Vaqt to'g'ri, lekin bu joyda ishlamaydi, miau. Bizi ko'rsatuvimizda miau ishlamaydi. Optantga qarab turing. Yo'q, yana ham qarang. Qarang, qarang. Bog'cha opamiz pulini bekitardi. Ah, yo'q, boshqa joy ekan bu. Bu boshqa joy ekan. Demak, paroliz? Yo'q, yuzga qaramadim. Bu yuz bilan ochilmaydimi? Bergan bitiga qarama degan. Demak, boshladik, qarang. İstalgan raqamga qo'ng'iroq qilamiz. Yo'q, yo'q. To'xtang, hali yo'q deydigan joyi kelmadi. Yo'q. Hali yo'q deydigan joyi oldinda. Plus. Bu nomerimdan emas. 998. Yo'q, yo'q. Bu nomerimdan emas. Yo'q. O'z bittasi nomerim bor. Boshqa yo'q bo'lmasa. Keling, yopib telefon qilamiz nomeringizni. Bizga sekret chiqdi. Lekin unaqa imkoniyat yo'q bizda. Demak. Yo'q. 90 nechi bilan? 99. 834. Xo'p bo'ladi, 834 ikkita siz. 1053. 22. Sizdan ham eshitdik, bulardan ham. Ya, teng huquqlilik bizda. Rahmat ayting, kimdir o'tib qolmadi, undan ham so'raydik. O, qarang, gudoklar qanaqa dadil-dadil. Siz ham shunaqa dadil-dadil gaplashingiz. Yo'q, men bularni sizga ko'rsatishim kerak. O'zingizni bo'sh qo'ying, hayajonlanmang. Boshladik. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kim bu? Men Sog'diyona, men Azimova aktrisa. Ha. Sizga ijodim to'g'risida gapirib bermoqchi edim. Bilsangiz, jurnalist serialni dunyo obrazini yaratganman. Ha. Sizning ismingiz nima? Shahnoza. Shahnoza opa, tanishganimdan xursandman. Yaqinda bizga yana Ruslan Chagayev to'g'risida serial olmoqchimiz. Bilsangiz, jurnalist bo'lgandan keyin ko'pchilik bizdan serial so'ragani uchun shu anaqa serialni olmoqchi bo'ldik. Alo. Alo. Ha. Shunga anaqa serialimizga pul yetmayotibdi. Men anaqa to'ng'iz rangli anaqa nima bor edi, matizm bor, shuni sotmoqchi edim.
Nimiz bor edi? Ana tilla qo'ng'iz bor, o'shan rangida man anaqam bor-da. Matizim bor, o'shan sotmoqchi. Mabodo siz kerak emasmi? Alo, Shanoza opa. Stop. Stop. Yok, oxirgi topshirig'imiz qolib ketdi. Topshirig'ini oxirigacha bajara olmaganingiz uchun bir ball qo'lga kiritmaysiz. Lekin xabarimiz bo'ldi, jurnalist serialdan keyin Ruslan Chagayev haqidagi serial olinayotgan ekan. Boksni men boshqa hech kim anaqa qilmadi. Nima qilmadingiz? Bemor bo'lsan o'zipi. Uzr, uzr. Demak, bu hali boshlanishi. Xo'p. Balni qo'lga kiritmadingiz, bir ball qo'lga kiritishingiz mumkin edi. Bu ball hayotiy juda ham muhim sizga. Bugungi ko'rsatuv davomida, lekin qo'lga kiritmadingiz. Shuning uchun. Nimasi muhim? Hozir tushunib olasiz. Dastur boshida sizga 10 ball taqdim etamiz. 10 ballingiz bor. Sezdingizmi? Qanaqa kerak bo'ladi bu chiqib ketgan ballar sizga. Voto. Birinchi raundda siz umuman birinchi, ikkinchi, uchinchi har bir raundda ball yo'qotib borasiz. Har bitta noto'g'ri bergan javobingiz uchun bir balldan va 3-chi raundda sizga asrab qolgan ballaringiz hammasi kerak bo'ladi. Ko'rib turganingiz tilla toj, oltin toj. Bu 10 ballik toj. Tarixda hali bir martagina Zuhra Soliyeva kiydilar bu tojni. Undan tashqari hech kim kiyolgani yo'q. Siz 10 ballik toj ko'rib turibsiz va qancha ball yig'sangiz shunga yarasha boshqa toj kiyishingiz ham mumkin bo'ladi. Oxirida shu tojni kiyib rasmga tushib Instagramingizga qo'yishingiz kerak. Sog'don azim va hali buncha ma'lumotni hazm qilib ulgurgani yo'q. Shuning uchun 1-chi raundni boshlashni ayni vaqtda. Marhamat. Birinchi raund, birinchi raundda Instagram akkauntingizdan rasmlaringizni ko'rsatamiz. Shartimiz biroz o'zgargan. 3ta haqiqiy kommentariy izoh bor, bittasini biz o'ylab topganmiz. Umuman, unaqa kommentariy u rasmga qoldirilmagan. Siz o'sha fake kommentariyni topishingiz kerak. Menga yozib ketganmisiz? Biz yozib ketmaganmiz. Obunachilaringiz bordi, 395 000 ta. O'shalar yozgan. Yo'q, 300 emas, 365 000 ta. O'g'ri ahamiyati yo'q. O'shalar yozgan. Va o'shalar yozgan 3 tasini olganmiz, bittasini ular yozishmagan. O'sha qaysi birini ular yozmaganini topishingiz kerak. Xo'p. Birinchi rasm. Mana u rasm. O, metr jizikan. Bitta rasmda bitta chiroyli odam yetarli. Demak, marhamat. Qaysi bo'lmami? Birinchi variant. Xo'p. Turma, tugmachani taqishga ulgurmabdilar. Xo'p. Kengisi. Dünya bu dünya. Kengisi? Majordagi bratmi bu? Majordagi bratmi bu? Ha. Kengisi? Monstrku. Qaysi birini sizni obunachilaringiz yozmagan bo'lishi mumkin? Dünya bu dünya. Shunchalik ishonmaysizmi? Ijodingizga. Dünya bu dünya yozgan bo'lishi mumkin menimcha. Nimaning shu aniq qildi? Demak, shuni biz o'ylab topganmiz sizningcha. Ili Majordagi bratmi? Brat Rostan Majordagimi? Rostan Majordagi. Majord serialda o'ynadi. Xo'sh, qaysi birini tanlaymiz? Dunyo bu dunyo. Demak, dunyo bu dunyo ikkinchi javob va to'g'ri javob Majordagi bratmi bu? Demak, 1 ball yo'qotdingiz, 9 ballingiz bor. Menimcha hammasini yo'qotamiz. Keyingisi mana shu surat nima izoh qoldirgan bo'lishi mumkin? Marhamat, birinchisi. Qalay, opa, sizni ancha hurmat qilaman. Ancha. Men shuncha hurmat qilaman. Keyingisi nega sizni hamma yomon ko'radi? Magazincha G'aybulla. Keyingisi? Qirrali kallaku, nega buncha yaqindan chizyapsiz? Ha? Qirrali kallani yaqindan chizib bo'lmaydi-ku. Qirrali kallani. Men qirrali kalla ko'rib yurmanmi? Mana. Yo'q, bu haykal. Eskiz-ku. PUBG'dagi nikiz nima sir bo'lmasa, uni ham ko'pchilik yozadi, PUBG'ni. Qalay sopa sizni ancha hurmat qilaman, siz nega sizni hamma yomon ko'radi? Qirrak bo'lganiga buncha yaqindan chizib. Qaysi birini kimdir o'ylab topgan bo'lishi mumkin? 3tasini obunachilaringiz yozgan aniq. Kirib tekshirib ko'rishingiz mumkin. 3tasi aniq bu suratda qoldirilgan izoh, bittasi yo'q. Qirralikan qattan chizish kerak, qo'l yetguncha bo'lsin. Mancha shu. Qo'l yetguncha bo'lsin. Uzoqdan turib chupga bog'lab. Qaysi biri 3mi? Demak, qirralikanlarku nega buncha yaqindan chizyapsiz? Marhamat, to'g'ri javob. Nega sizni hamma yomon ko'radi? Buni obunachilaringiz yozmagan, buni men o'ylab topganman. Demak, biz ataylab hozir izohlarni o'zimiz yozishni boshladik, screenshot qo'ymasdan, chunki xadim grammatik xatolarni e'tiborga olaverish jonga tegdi. Marhamat, keyingisi. 3-chi surat, 8 ballingiz qoldi. O. Birinchi izoh hozir boshlanadi menimcha.
Ha, joningdan bu. Yo, bilmadim, bilmadim. Shu turishingizni sevdim opam. Taxminan siz aytgan gap. Keyingisi. Nimaga opam? Tomaris. Tomaris. Yana keyingisi? Kleopatraga o'xshab qolibsiz. Nimaga? Yana keyingisi? Gulsanam mamazaytiga o'xshab qolibsiz. Nimaga? Nimaga bunaqa qarayapsiz? Jirkanish, jirkanish bilan? Yo, jirkanish. Endi hamma o'zim qarichi bilan o'lchaydi. Dedim, "Men siz shunaqa qarichi, nima qilmaganman?" Bu fotograf turganmi yo'q? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Prosto quyoshga ko'zim yumilib ketdi deganda yoqmagandi ko'z mana. Xo'p, tushunarli. Demak, marhamat. Qaysi javob? Qaysi birini sizning obunachilaringiz yozmagan bo'lishi mumkin? Tomaris, Kleopatra, Gulsanam Mamazoitova. Tomaris deb o'yladingiz. Eli u, eli Gulsanam Mamazoitova bilmayman. Qaysidir ro'yxat. Kleopatraga o'xshab qolibsiz bo'lsa kerak. Nimaga o'xshamayapsizmi Kleopatra? Yo'q, Kleopatra vashi boshqacha ayol bo'lgan-ku, bu balki hozirgi kuniga. Voy. Assalomu alaykum. Qaysi mahal? Bu hozir abetpayt. Demak, to'g'ri javob, marhamat. Shu turishingizni sevdim opam deb hech kim yozmagan. Bu gapni hech kim yozmagan, buni biz o'ylab topdik. Va Tomaris. Menga mana Kleopatra o'xshab qopsiz. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Tez kunda ona tili kitobini o'zgartirsak ham bo'ladi. Marhamat. Oxirgisi. 7 ballingiz qoldi. Shirinli emas qizcha dedi. Shunaqa yaxshi ko'rim. Uchim uchim uchim. Kimdir yaxshi ko'rish kerak. Demak, marhamat, birinchi izoh. A, yo'q, sizning izohingiz bor ekan oldin. Menga san shohida yursang, men bargida yuraman deganlarga ehtiyot bo'linglar. Kuz keldi, barglar to'kilib, xazon bo'lib ketasizlar. Keyin bir uyum qilib yoqib yuborishadi, yonib kul bo'lasiz. Falsafa boshlandi. Va bu gapning ma'nosini qarang, qanchalik ma'no bor bunda. Voy, Sug'diyon Azimovani o'qimagan deganlar. Qaranglar, o'qimagan odam bunaqa yoza olmaydi. Ma'noni qarang bunda. Bunaqa ma'noli gapni shunaqa xatolar bilan yozsa ham mayli. Yo'q. Yo, endi ba'zida shoshasiz boshqa. Ma'no quyilib kelganda grammatika chiqib ketadi. Demak, marhamat, birinchi. Aman kelganda siz ham chiqib ketasiz, xuddi shunaqa gapda. Yo, unga boshqa sabab bor. Demak, siz shohida yursangiz, men siz turgan shohni aralab tashlayman. A, uni o'qiganman. Keyingisi. Barg kul bo'lsa ham bahor kelishi bilan yana o'sib chiqadi. Oh. Voy. Qanaqa yashash mumkin bunaqa followerlar bilan? Demak, keyingisi. Bahor kelsin, shoxlar ham kesiladi. Pessimizm oliy darajasi. Va keyingisi. Shohida bargida yurib nima qilasiz, yerda yuraveringlar buni. Mana, qaysi birini biz o'ylab topgan bo'lishimiz mumkin? Skoreysa bo'lmasa ham bo'lsa kerak. Oxirgisi. 4-tinchisi. Qarang, siz hozir 3ta rasm ko'rdingiz, 3chalasida 3 ball yo'qotdingiz. Bu 4-tinchisi. Hozir nima qiling hozir? Endi jonim olasizmi? Men hozir Sug'diyon Azimovga ko'proq onasi aytadigan gapni aytmoqchiman. Aqlingizni yig'ib oling. Men ayam chiqdim, unaqa demaganlar. Kerak edi lekin. Demak, 4-tinchisi. Ikkinchisi. Ikkinchisi. Barg kul bo'lsa ham, bahor kelishi bilan yana o'sib chiqadi. Sizning gapingiz, u sizdan chiqqan naqa gap. Yo'q, men juda ham yaxshi tushunaman. Barg o'sha barg o'sib chiqmaydi, u kul bo'ldi baribir, yangi barg chiqadi. Bilmadim, men sizda hammasi. Ikkinchimi? Ikkinchi va to'g'ri javob, marhamat. Bahor kelsin, shoxlar ham kesiladi. Oh, lekin rosa harakat qildim shu gapni o'ylab topguncha. Butun bilimlarimni ishga solib. Va natijada Sug'diyon Azimova 4 ta imkoniyatdan unumli foydalangan holda 4 ball yo'qotdingiz. Birinchi raund 6 ball bilan yakuniga yetdi. Tabriklaymiz sizni. Nechta raund bor? 68 ta. Davom etamiz, marhamat. Bizda ikkinchi raund Sug'diyon Azimova bilan Sug'diyon Abdullayevna bilan, chunki 6 ball, hurmatga sazovor ball bu. Undan ko'proq ball yo'qotish mumkin emas edi birinchi raundda. Menimcha agar yana ozgina harakat qilganimizda 10 ballni hammasini yo'qotishimiz ham mumkin edi menimcha. Demak, ikkinchi raund. Ikkinchi raundda Instagramingizni umuman tinch qo'yamiz. Men sizga savollar beraman har xil sohadan. Javobini siz bilish bilmasligingiz bizga qizig'i yo'q. Kontaktlaringizdan kimnidir tanlaymiz, o'sha odam javob berishi kerak. Qarang, sizga imkoniyat beramiz. Shu paytgacha ikkinchi raundda suhbatga 30 soniya vaqt berilardi. Lekin savolni ham o'qib berib ulgurishmayapti. Shuning uchun boshqacha yondashamiz bu gal. 50 soniya vaqtingiz bor. Lekin agar suhbatdoshingiz noto'g'ri javob bersa, keyingi suhbatga 40 soniya beramiz. Yana noto'g'ri javob bo'lsa 30 soniya. Vaqt qisqarib boradi. Tushunarli, birinchi suhbatga 50 soniya beramiz sizga. Savol va undan keyin istalgan odamdan javobini so'rashimiz mumkin kontaktlaringizdan. Birinchi savol, kino. Kinoni yaxshi ko'rasizmi? Haqiqatdan kinoni yaxshi ko'rgan odam kinoga bunaqa ta'sir o'tkazmagan bo'lardi. Jumla qaysi filmdan olingan? Siz geroy bo'lasiz, siz deputat bo'lasiz, menga har kuni yarimta quyasiz.
Şunaq kino var ekan mı? Bu Özbek kino torsa bu atma hazır. Özbekçe gapiribdi. Özbek kino. Kontakt ketdik. Jumla qaysi filmdan olingan? Siz heroy bo'lasiz, siz deputat bo'lasiz, menga har kuni yarimta quyasiz degan jumla. Kim bilishi mumkin? Lekin ko'pchilik men anaqa emas, kontaktim emas. Fayzik Moskva. Voy, men Moskvaga qilmayman-ku. Mhm, albatta, ya. Uncha buruq kimda bor? Serialda o'z yo'liga, lekin hayotim meni. Ayam. Yo'q, men o'zim siz bilan gap boshlayapman. Ayam, ayam, ayam. Eshiting gapim oxirigacha, hayotim meni. Onamlarning nomeri qilma. Jonim opam. Joyingizga o'tiring, iltimos. Jonim opam, qilamizmi yo'qmi? Opachamga ham. Mhm. Yo, xolasiz Jonka ham bor pastida. Jonka? Ko'rsatuvdan qotganmi desa bo'ladi. Yo, bemalol aytsangiz bo'ladi. Mani jonim yurakcha degan kontakt bor. U men seni. Men ham shunaqa, men ham xuddi shunaqa deb o'yladim. Voy, seni. Mirshakar. A? Yo'q, u ko'tarmaydi hozir syomkada u. Xo'p, qilinglu. Xo'p, qilamiz, keling. Mirshakarga qilamiz. Biladi deb o'ylaysizmi? Ha, biladi, hamma narsa biladi. Yo'q, hamma narsa, lekin u narsalarning hozir aloqasi bormi-ku? 50 soniya vaqtingiz bor. Ha, soğudu yana, ben syomkada mı? Kutarmadı. Bunu düşünmez. Kutarmadı, kutarmadı. Yok, uzun kolu kalın, hala hala soğudu. Yok, alayım kutarmadı. Ben işte ben kanak kutarım. Ben yok. Yok, yok, yok. Ben siz bir telefonu. Bizeki mümkün mü? İşte telefon kutarsın mümkün mü? Ben toktayım, toktayım, SMS yazamam. İşte ben hız kutarmayayım ben de. Demek. Hoş. Karayın, kim getir telefon kılışımız gerek? Bu birinci. Ha, Şerzat Umarım. Kel. Ben etmedim. Bugunga har doim keldim. Demak, Sherzod Umarov gromkiga qo'yamiz. Savol sizga. Jumla qaysi filmdan olingan? Siz heroy bo'lasiz, siz deputat bo'lasiz, menga har kuni yarimta quyasiz. 50 soniya vaqtingiz bor. Noto'g'ri javob uchun 10 soniya kesib tashlaymiz. Alo, Sher. Qalaysan, tuzimsan? Valaykum assalom. Anaqa hozir ana tungi mehmon degani, qahramon degan ko'rsatuvdan quvonmandi, faqat qara. Jumla qaysi filmdan olingan? Siz heroy bo'lasiz, siz deputat bo'lasiz, menga har kuni yarimta qo'yasiz. Qaysi kinodan bu? Nima, nima, nima? Siz heroy bo'lasiz, siz deputat bo'lasiz, menga har kuni yarimta qo'yasiz. Qaysi kinodan edi bu? Voy, eslamayman. Eslamayman. Mamma, bu yerda tanqid bo'pti-da. Quyon yo'q. Bu yerda quyon yo'q. Siz heroy bo'lasiz, siz deputat bo'lasiz. Menga har kuni yarimta quyasiz. Ha, quyasiz siz do'sta. Yarimta quyadi. Alo, anaqa bor-ku, spirtnoy aroq quyib bergin. Voy, kechirasan, bo'pti. Vaqt bo'ldi. Bo'pti. Vaqt bo'ldi va to'g'ri javob. Siz 1 ball yo'qotdingiz. Sizda 5 ball qoldi. Va hamma har doim orzu qilgan farzandim 5 olsin deb bugun qizingiz 5 oldi. Demak, 5 ballingiz qoldi. Bari kechiring. To'g'ri javob Abdullajon filmidan olingan. Raisga kelib aytadi. Hammasi mana deb bo'lyapti. Biz unaqa. Siz heroy bo'lasiz. Biz qishloqda yashaganmiz, bizda televizor bo'lmaganda yaxshimi? Hozir mana Sog'don Azimni necha yoshda deb so'ramoqchi bo'lganlar, mana u paytda televizor bo'lmagan. Demak, ikkinchi savol. Geometriyadan. Katetlar kvadratlarining yig'indisi gipotenuza kvadratiga teng. Bu kimning teoremasi? O'zi nechta teorema bilasiz? Men qattan bilaman, men o'zim teoremam, o'zim zo'rg'a o'zimmanim. Qaysi teoremangiz? Qanday qilib baxtli hayot bo'ldi, yog'ini aytmayman. Bering, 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 bering. Qop ketamiz hozir bo'lmasam bu yerda. Pashsha, keling pashshaga telefon qilamiz. Yo'q. Pashsha, demak deb pashsha ko'tarmaydi, chunki mendan qarzi bor. Ikkinchi pashsha. U ikkinchi pashsha ham ko'taradi, chunki kelasi bitta odam. Pechin jigar. Pechin u telefonni ham ko'tarmaydi, hozir ishda. Printer. Printer yo'q. Kontaktlar va joyibdi. Oydinga qiling. Oydinga qilamiz. Demak, qaysi nomeriga? Ketdik. 40 soniya vaqtingiz qoldi. Geometriyadan katetlar kvadratlarining yig'indisi umuman qolgani yozilgan o'qib olasiz. 40 soniya vaqtingiz bor. Eslab qoling. Oydan, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz, charchamasdan. Oydan, srochno faqat javob berasiz. Bitta ko'rsatuvdan telefon qilyapman, gromkiy dedim. Qarang. Xo'p.
Karuchuşak topşırıq bergen katetler kvadratının yığındısı gepatinuzi kvadratı geteyim. Bu kimliğin teoreması? Sizi kim nasıl beğendir? Algebra'dan yaxşılaşmamış olasın. Hala cevap bu sen. Hala adam zetsin. Hala yok demek, netice yok. Sizde keyingi suhbatga 30 soniya vaqt qoldi. Doğru cevap. Keling, o'z birorta teoremani egasini bilasizmi? Kimning teoremasi? Misol uchun, Pifagor bo'lishi mumkin. Yo'q. Bu o'sha Pifagor. Demak, Pifagor teoremasi edi bu. Keyingi savol. Davom etamiz. Siz yana 2 ball yo'qotdingiz. Yana 1 ball, 2 ball. 3 mi? 4 bo'ldimmi? 4 ball qoldi. Umuman nasrim. Va ana endi siz biladigan savollarga keldik. Oxuning bolasi nima deb ataladi? Oxuning bolasi kiyik. Oxuni bolasi kiyik. Filni bolasi karkidon. Oxuni bolasi oxuda kichkina faqat. Oxucha. Oxucha. Oxuni bolasi oxu. Odam bolasi odamcha-ku. Bola. Bola yo'qoli. Demak. Tog'ni bolasi tog'cha. Jo'ja. Ko'rdingizmi xuddi shunaqa oxuni bolasini ham nomi bor. Bambi. Bambi, to'ppa to'g'ri. Demak, shuni kimdir boshqa odam aytish kerak bizga. Bo'pti, beraman, tana bering. Bo'ldi, men parolizni eslab qoldim. Nozik kichik ish. Yo'q. Nimaga kichik ish? Nozim ham kichkina ish. Ishxonamizda ikkita nozim bor. Bittasi kichkina, bittasi katta. Katta. Musa jur. Nimaga jur? Kri. Bo'ladi. Bo'ladi, biladi. Oxuning bolasi nima deb ataladi? 30 soniya vaqtingiz bor. Marhamat. Lotinchada yozilgan. Voy, eng qiyin oldinda ekan. Bunga to'g'ri javob toping, keyingisini topamaysiz. Muslim Ali. Vaqt ketdi. Ha, bas. Okey, qarish ko'rsatuvdan telefon qo'yman. Gromkidasiz. Qarang, shart berishganda kimgadir telefon qildingiz, men sizga qo'yman. Oxuning bolasi nima? Nima? Oxuning bolasi nima? Nima deyiladi? Nima deb aytiladi? Oxuni bilmayman lekin o'qiganda ko'ringiz. Tez safariga kirib bo'lsam qarang. Hozir. Hozir. Az jinoiy til biriktirishdi. Yo'q. 3 2 1 Rahmat. Internet tezroq ishlaganda tezroq javob berishingiz mumkin edi. To'g'ri javob Quralay ko'z Quralay. Quralay ko'z ekanmi? Quralay, Quralay ko'z emas, Quralay. Quralay ko'z. Oxuni bolasini ko'zi juda ham chiroyli bo'ladi, shuning uchun aytilgan. Harakat qiling, harakat qiling. Oxirgi imkoniyat adabiyotdan savol. Hunarni astrobon netkumdir oxir, olib tuproqqami ketkumdir oxir. Alisher Navoiy hamsasining qaysi qahramoni tilidan aytilgan? Xo'sh, Laloga til qildigan qiz. Voy, voy, yo'q, hech qachon. Demak, kimdir bor, unga telefon qilib bo'lmaydi. Xo'p, xo'p, qilmaymiz. Xo'p, o'zi qilmaylik. Demak, keyingisi. Hozir qarang, Musa Jur yozdi sizga, internetga kirib titkilab, oxuni bolasi Quralay. To'pi to'g'ri topdingiz. Endi tezlik ustida ishlash kerak. Ibrohim aka 137. Labay, assalomu alaykum. Yo'q, yo'q. Kimi? Alo. Alo. O, Muslim Ali. To'xtang. Qani, hunarni asrbon ketkumdir oxir, olib tuproqqami ketkumdir oxir. Voy. Rasa zo'r o'qidim-ku buni. Alisher Navoiy hamsasining qaysi qahramon tilidan aytilgan? Hunarni asrabon netkumdir oxir, olib tuproqqami ketkumdir oxir deb aytgan ekan, yozgan ekanlar Alisher Navoiy. Qaysi qahramon tilini aytilgan devot tili? Vaqtga qaramaylik, foydasi yo'q. Bo'pti, xo'p, xayr. Rahmat sizga. Demak, siz imkoniyatingizni kuydirdingiz va to'g'ri javob Farhod. Imkoniyati narsangiz? Farhod va Shirindan. Kim aytgan bo'lishi mumkin? Keling, shunchalik. Farhod aytadi, kim aytadi? Qiz aytmaydi-ku. Qiz bola gapirmaydi-a? Yo, gapiradi, endi o'laman demaydi-ku. O'laman demayapti? Bo'ldi. Demak, biz shu joyda to'xtatamiz raundni. Oldinda 3-chi raund. Ikkita raundda o'zi? Yo'q. Tungi qahramon davom etamiz. Sug'diyona Azimova, Sug'diyona Abdullayevna. 2 ball bilan yetib keldilar 3-chi raundga. 3-chi raundda nima bo'ladi? 4 ta topshiriq bor. İkitasını tanlıyorsunuz, bacarışınız gerek. Topçılık bacarmaslık 5 bal turadı. Sizde?
Agar 5 ball tursa, men u yutqizsam 5 ball olaman, de, to'g'rimi? Yo'q. Men bu topshiriqni bajarmayman desangiz, 5 ballingizni olib qo'yamiz. Lekin sizda 2 ball bor. Bu degani? Olavering. Bu degani hammasini bajarishimizga to'g'ri keladi. Lekin topshiriq bajarganingizdan keyin 1 ball qo'lga kiritasiz. Bu 2 ballik tojingiz. Bunaqa qiyin, bunaqa qiyin ko'rsatuv bo'lmagan, demak. Instagram, bo'pti birga o'tirib yozsinglar. Xo'p, birga o'tirib yozamiz. Voy, nima rasmlar jo'natadi sizga bular? Demak, bizga yozyapti. Kamilka ko'p raqamlari bor, yozyaptilar. Здравствуйте, я ваша поклонница. Вы такая красивая и добрая. Men javob yozishim kerak. Diqqat, men javob yozishim kerak hozir. Я разочарована в вашем вкусе. Bo'ldi. Demak, sizdan yaxshiroq aktrisaga muxlislik qilish ham mumkin. Keyingisi, sizga faqat hamma aktyor aktrisalar doston yozibdi bizga. Hamma aktyor aktrisalar bitta dunyo bo'lsa, siz o'zingiz bitta dunyo. Men siz uchun sizdakasi yo'q, men uchun sizdakasi yo'q. Sizni juda ham yaxshi ko'raman aktrisa sifatida. Sizga faqat va sizga faqat omad va hayotda ketmas baxt tilayman. Javob yozishimiz kerak. Rahmat, menga telefon qiling. Ketdi doston. Keyingisi, demak, Jo'rabek to'g'ri yozyaptilar. Intervyuingizni ko'rdim. Men sizga faqat omad tilayman. Biz tomonlarga yo'lingiz tushsa keling Andijonda Jo'rabek omad hamisha. Demak, xo'sh. Ertaga boraman. Andijonga. Xo'sh. Oy, xudoy, mollar qatta qo'shadi. Samovorga keling. Mana. Jo'rabek, borib yig'lang, men yozdim. Uchta bo'ldimi? Voy, mana eng zo'ri chiqdi. Xo'ja yozyaptilar. Salom, men sizning muxlisingizman. Sizga bitta maslahatim. Hammasini yaxshilikka yo'ying. O'shanda hammasi yaxshi bo'ladi. Agar Telegramda u bu narsa yozsangiz, narsa tashiman, noto'g'ri tushunmay, lekin uni eshitsangiz, sal bo'lsa ham o'zingizga kelasiz, bu aniq. Agar xolasiz, bunga majburlamayman. Xo'p. Endi Telegramda kutamiz. Demak, yana bitta qoldi. Oxirgisi, eng qizig'ini tanlashimiz kerak oxirgisi. Shakar. Oyog'limam o'tirib. Demak, baxti yozibdilar. Biz yozganimiz qo'yilmaydimi istoriyaga? Yo'q. Boshqalarga yozing. Bo'ldi. Bo'ldi, 5 tasiga javob yozdik. Va so'zdan azim va bu endi sizning muammoingiz mana. O'z hal qiling. Joyingizga o'tib oling. Yo. Navbatdagisini tanlashimiz kerak, marhamat. Lekin gap bo'lishi mumkin emas, 5 tasiga javob yozdik. Chidab qarab turish o'zi bo'lmaydi. Bu ham shunaqa narsa-da, to'g'rimi? 1 ball oldingiz, ballingiz 3 ball bo'ldi. Diqqat, nima ekan? Instagramingizga suratingizni quyidagi izoh bilan joylashtiring. Aktrisalik o'qimagan deyavermalaring. Iste'dod bo'lsa rol o'ynayveradi. Institutda iste'dodi yo'qlar o'qisin. Hech qachon. Hech qachon. Qanaqa yozadi bu narsani? Sizning ishingiz bu. Instagramingizga suratingizni quyidagi izoh bilan joylashtiring. Aktrisalikka o'qimagansan deya vermalaring. Iste'dodi bo'lsa rol o'ynayveradi. Institutda iste'dodi yo'qlar o'qisin. Mana o'qing. Yib tashlashadi sizni. Aytmoqchi, agar ahvolingiz og'ir bo'lsa, imkoniyat kerak bo'lsa, siz oltin tuxumdan foydalanishingiz mumkin. Ha, bo'pti. Ichida yo yaxshi yo yomon narsa bor. Yo ahvolingiz battar bo'ladi yo yaxshilanadi, men bilmayman. Ha. Foydalanasiz. Battar bo'lishi ham mumkin. Xo'p, o'ching. Diqqat. Qaytamiz. Oxirgi 5 ta ko'rsatuvdan beri bekor yotgan tuxum ishlaydi bugun. Oo. O'qib bering o'zingiz. Nima? Qani? Xo'p, bizam ko'raylik.
Nima ekan? Ana xo'jalik mollaridan bitta arqon olib kelsangiz bo'ladi menga. Bu o'zimda arqon chiqqani yaxshi edi menga. Nima chiqdi? Yo, imkoniyat bordir nimadir yoki battar. Juda normal. Diqqat, demak imkoniyat. Oltin tuxumdan nima chiqdi? Bardam bo'ling, qo'rqmang, davom ettiring. Endi nima deymiz? Psixologik yordam bu ham yordam. Demak sizni kimdir qo'llab-quvvatlayapti. Bardam bo'ling. Kim? Mana shu oltin tuxumlarmi? Bardam bo'ling. Qo'rqmang, davom ettiring. Instagramingizni oching. Yo'q, yozing. Demak, qani birinchi o'zi nima bor Instagramingizda o'zi? Vohma qiladigan nechta o'zi 390 ta odam bor. Ha, menda uje estetiski smex boshlanibdi. Yo, to'xtang hali. Ha, bo'ldi, oxirgisi bu. Demak, rasm tanlaymiz birinchi bo'lib. Bo'ladimi shu rasm? Yo'q, men o'zim tanlab bersam bo'ladimi? O'zingiz tanlab bersangiz bo'ladi. Demak, 45 daqiqa vaqt yo'qotamiz hozir. Men bo'lishim shartmi? Siz bo'lishingiz shart. Men va qo'ylarim bo'ladimi? Aa, men o'yladim ish paytidan deb. Men bu qo'ylarim. Demak, yozamiz. Aktrisalikka o'qimagansan, deyvermalaring. Iste'dod bo'lsa rol o'ynayveradi. Institutda iste'dodi yo'qlar o'qisin. Okay. Bosing, o'zingiz bosing. Yo'q. Qarmang. Nima qilasiz? Siz bu kelgan kommentariyni o'qish kerakmi? Bor. Bo'ldi. Demak, bizda bor. Biz rasmni joylashtirdik va hozir Sog'dan Azimovaning karyerasi sekin ketayotgan paytda bizda ko'rsatuv yakuniga 7 va Sog'dan Azimovda 4 ball bor. 4 ball bor. Sizga 4 ballik tosh taqdim etamiz. Marhamat. Mana zot 2 dan yaxshi-ku. Sizga. Thank you. Kiyishingiz mumkin, suratga tushishingiz mumkin. Yo. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Keling, tungi mehmonmidik? Men tungi qahramonman, rasmga tushishingiz kerak. Aha. Bo'ldi, bor. Bo'ldi, bor. Qo'y, qayerga kirasan? Marhamat. Bor, demak, rasm bor. To'xtab tish qilib oling. Siz shuni blokka tiqib oling hozir. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Esiz bor edi qilasiz buni. Esiz bor. Haqiqatan men shoshgan bo'lardim, esiz ketib qolishi ham mumkin. Konkurs. Nima sovg'a olib keldingiz? A, kitob olib keldim. O'qimasdan. Qanaqa kitob? Mana o'z sovg'a olgan odam o'zi uchun bo'lsin bu. Kitob demak sovg'a. Paket bilan berasiz. Paket bilan kitob. Zo'r kitob ekan. Ajoyib kitob. Haqiqatan ham bunaqa zo'r sovg'a hali bo'lmagan. Tungi qahramon ko'rsatuvida konkurs. Sog'diyona Azimova qaysi chet el kinosida qaysi obrazni gavdalantirishi, jonlantirishi, ijro etishi mumkin edi? Gollivud filmlaridan qaysi birida qaysi obrazni o'ynashi mumkin edi? Yozing eng yaxshi variantga, biz albatta sovg'ani topshiramiz. E'tibor bering, imkoniyatlarni hisobga olgan holda. Kate ni o'ynasin Titanikda? Yo'q, balki o'ynamas. Shuni hammasini hisobga olib. Eng yaxshi variantga biz albatta kitobni topshiramiz. Sizga katta rahmat. Kayfiyatingiz qanaqa? Yomon. Ko'rsatuvni ayni tugaydigan payt yetib keldi. Xayr, salomat bo'ling. Tungi qahramon konkurs Qaymayli TV YouTube kanalida bo'lib o'tadi va izohlarda variantlaringizni qoldirishingiz mumkin. Sizga rahmat. J Brothers Restabarga ham doimgidek alohida rahmat aytamiz ko'rsatuvni suratga olish jarayonida yaqindan yordam berganlari uchun.